Assalomu alaykum, Umid Avtogaz obunachilar, yaxshimisizlar? Bu navbatdagi mashinamiz Tracker Redline bo'ldi, do'stlar. Bunga propan 60lik propan balon qo'yib berdik. Oldingi ободой sanagan bo'lsak, 4-поколение итальянский ободой bilan qo'yib berdik. Qo'ygan joyidan tanishtirib o'tadigan bo'lsak, Reduktorlarni ko'rishingiz mumkin. Polshaniki, Stak firmasinikidan bo'ladi, o'zini original reduktori. Vakuum shlanglarini ko'rishingiz mumkin o'tishini. Многоразовый filtr, одноразовый filtr, filtrlar ham Stak firmasinikidan bo'ladi, do'stlar. Mopda tishlari injektorlarni keladigan bo'lsak, ASW031 bo'ladi. Скоростной injektor, do'stlar. Do'stlar, umuman идеальный bo'lib, чётко bo'lib turadi yana. Simlarni, kabellarni ko'rishingiz mumkin, umuman аккуратный likda o'tilgan yana. Umuman чётко bo'lib turibdi, gap yo'q, gap bo'lishi mumkin emas. Propan qo'yib berdik bunga, do'stlar. Kompyuterga keladigan bo'lsak, Stak GoFast OBD variantli, do'stlar. OBD variant bo'lgandan keyin korreksiyalarni shuni o'zida ko'rib, tuzib tuzsa bo'ladi. OBD qismidan qo'yilgan. Включатель qismiga keladigan bo'lsak, включатель ni ko'rsatamiz hozir. Включатель ham umuman мощный yerda joylashgan. Yana, do'stlar, ko'rishingiz mumkin, tap-tekis, hech nima мешать etmaydi. Mashinamiz endi shu справка, do'stlar. Nomer olinmadi, salondan chiqdi, gazini qo'ydik. Balon qismiga keladigan bo'lsak, baloni yana 60lik propan balon. Турецкий balon bo'ladi, do'stlar. Шумка lardan urib, umuman чётко etib, идеальный etib berganmiz. Ko'rishingiz mumkin. Трубка lari термотрубка bo'ladi, do'stlar. Пластиковый yine термотрубка. Datchiklar ham qo'yilgan bunda. Datchiklari qo'yilgan. Ichida ichakning gaz kavani ko'rinib turadi. Masalan, metanda 10 kub, 15 kub sazada 3 desh, 2 desh, 1 desh ko'rsatilgan turadi-ku. Bundan xuddi shunday bo'ladi, do'stlar. Kimga shunday sifatli xizmatlar kerak bo'lsa, bemalol aloqaga chiqaverasizlar. Tracker Redline'imizni 60 lik propan balon o'rnatib berdik. Biz ham manzilimizga keladigan bo'lsak, Xorazm viloyati, Urganch shahar, Xorazm avtosavdo avtosaloni bo'ladi, do'stlar. Avvalgi taksi parkni o'rnida, okean balxani to'g'risi bo'ladi, mashalni yonida. Bu yon salon va servisi. Bemalol kelaversak, garantiyani aytib, чётко, идеальный aytib chiqarib beramiz.